Miss Madina, marhamat. Assalomu alaykum, aziz quvaliklarim. Jaloliddin aka, xush kelibsiz. Avvalambor, shunaqangi chiroyli konsert dasturlarini tashkillab, Kirkidon suv omborini shunaqa chiroyli qilib tashkiliy ishlar bilan bizni qo'llab-quvvatlayotgan Quva tuman hokimligiga alohida minnatdorchilik bildiramiz. Aynan 13-iyun kuni Miss Madina partiyasida Begatda Ergash ota to'yxonasida barcha ayollarimizni "Ayollarga ehtirom" nomli Miss Madina partiyasiga taklif qilib qolamiz. Bunda Jaloliddin Ahmadaliyev, elimiz suygan san'atkor, tashrif buyurishadi. Bundan tashqari Humorai Shaydo, Quvamizni erkatoy xonandalari Elyorbek Temirov, Akbar Shoh ishtirokida juda ham chiroyli konsert dasturiga barcha quvalik ayollarimizni taklif qilib qolamiz. Salomat bo'linglar. Sog' bo'linglar. Sizlarga yaxshi kayfiyat, yaxshi dam.